Ekran aldığındaki qadrli görürmenler, biz bugünkü programımızga biz naqşlarını sıyğınğan, hem şundaqla her vaqt anlap huzurlanıp kelavatqan yaş naqşçı, Abnum rayonluq moda muzika ilmi jamiyatining a'zosi, yaş muzikant Keremjon Mehmet'in taklif etdik. Cihan küldi inaqның sadasıdır, Bulbullarning xush sayrıgan ovozidir. Qanat qaqdı armanımız ilib andas, Kökdə uçqan bürkütlərning parvozidir. Ömlük bizning nişanımız, armanımız, Ümidaqlıq yollarının karvanımız, Yalqıllaydı qalblərdə karvan mikri, Açqan bizga güzel davronimiz. Ay vallahi Yaxshimi aka? Yaxshimisiz? Yaxshiman. Yaxshimsizlar. Mola yaxshimi? Yaxshiman aka, siz bilan ko'rishimdan ayt xush bo'ldim. Men shu rahmat. Ko'rishganimda xo'shalman. Nima ishlar bilan aldirishib ketdingiz? Mush issiqda erib ketay deyapman. Qachon erib ketishimdan saqlanib aldirashib ketibman. Sizni erib ketmasin deb yomg'ir deb naqshlarni qo'yib turdik. Shu ilim yosh mush naqsh bo'lib qolibdi. Tunish anglayotamda mana naqsha. Ha, eli qibaldan naqsh. To'yinchalarda ancha-muncha yomg'irli kunlarda pig'ani ishib qolganlar mush naqshini finsha qildi. Sizni bugun programma gruppamizni alay taklif qilib, atmangdiq mana. Rahmat. Programmani mush yer yaxshi. Kira pulimiz tijilib qoldi, moy pulimiz tijilib qoldi. Qaysi naqshlarni anglaymiz naq maydonda? Mush ovni issiqda aziz do'stlarimizning kayfiyatiga azroq salqinlik bag'ishlash uchun yomg'ir degan naqshimizni onun keyindan yaqini taqtilgan do'stlarimizning yaxshi ko'rishiga erishgan bu yurak degan naqshini ishki naqsh aytib bersam. Rahmat, nay taqozo bo'yatimiz bir kupli chingchang holatda bir anglag'im batcha. Ha, bo'ldi. Hemen shu naqmaydan aytib beray. Sen töküldün yağmur, köyü verdi lekin bu yürek göz yaş bulup koşuldu sana, kalbimdeki en güzel tilek. Lama. Rahmat aka, bo'ldi. Naytim huzurlandik. Undaq bo'lsa, jiq odamlar sizning mijoz xarakteringiz bizga ig'ir deb o'ylab oldi. Siz rost ig'irmi? 5 kilo kilamki mijoz. 5 kilo ig'ir emas menimcha. Mening mijozim ig'irdek ko'rindi, lekin bak yengil emas haqiqatan. Boshqalarning ganshusini, o'zimninkini, ondan boshqalarga foyda ziyni bo'layotganda, boshqalarga yaxshi yoki yomon ta'sir bo'layotganda ham shuni o'ylab yurgachga ehtiyotchan odam hisoblanaman balkim. Shunga bunday odamlar asan ig'ir ko'rindiki. Biroq men har qachon xushal, yengil, nayt azadi kayfiyatni yaxshi ko'raman. Albatta, sizga bundan keyin shunday kayfiyatlarning yor bo'lishini umid qilamiz. Suratga sog'lig'imizga mukka qapdiq. Bugungi programmamizning texnik utuqliq, o'ngishli bo'lishini uchun ko'nglimdan umid qilaman ham tilakdoshman. Undaq bo'lsa, naq maydondagi ifodamizni ko'ramdik. Ma'qul, rahmat. Undaq bo'lsa, naq maydonda ko'rishaylik. Ömlük sadası, ömlük sadası. Keremjon, xush kelibsiz. Qarshi olamiz. Siz rahmat. Salom hurmatli aziz do'stlar, mana bugun Ömlük sadasi programmasi orqali sizlar bilan yuz ko'rishib turibdik. Bizning go'zal riyosatchimiz Moynur bilan eng go'zal temalar ustida to'xtalib, sizlarga nayt arabaxsh bir tuyg'ularni bag'ishlamoqchimiz. Rahmat Keremjon, sizning mushu san'at kasbga kirgan qadamingizni boshlaymikin deb o'yladim. Bo'ldi. Ya'ni mening sizni to'nigan vaqtim, sana oshiqman degan shu naqshni tarqatgan vaqtingiz. Shu vaqtga bir qaytaylik. Sana oshiqman 2012-yili ijod qilingan bir ahang. Mening bir yaxshi shoir do'stim bor. Shu kishiga adash. Men bir yangi naqsh ijod qilib, o'zim aytmoqchi bo'lyapman. O'zim aytmoqchi bo'lyapman deyishimda, men ijod qilishni 2000 xili burun boshlagan, ha. Shu mezgillarda boshqa ustozlarga, naqshchilarga ijod qilib bergan, shu kishilar ijodlarimizni aytgan. Uning keyinidan 2012-yili men o'zim bir naqsh aytaychi, aytib chiqarib boqaychi degan niyat kelib qoldim. Shuni bilan qanday yozimiz adashdi shu. Chunki men o'zim aytib
muhabbet kinolardagidek bir o'zimni ashta chog'lab muhabbatlashib kelmancha yosh vaqtimda. Shu hissiyatni esga ilib deb badimda. Eng pak, eng sodda muhabbatimizni ifodalaydigan bir narsa. Adash, 18-19 yosh vaqtlarimizdagi menga bu dunyodagi hech qanday narsa sizdan muhim emas. Faqat sizning bir go'zal qarashingiz, eng chin muhabbatingiz bo'lsa bo'ldi. Balkim siz eng go'zal emassiz, ammo sizning shu qalbingiz menga nisbatan eng go'zal bo'lsa, meni eng yaxshi ko'rsa, menga nisbatan bu dunyoda meni eng yaxshi ko'radigan bir odam deb hisoblasam, deb shunday bir qiz do'stiga ko'ngil izhor qiladigan naqsha ijod qilayli. Buning temasi sana oshiqman bo'lsin. Sana oshiqman sabiyliging uchun. Sana oshiqman tabiiyliging uchun degan mush ikki misra gapni ishiltayli. Qag'in o'zingiz qarab yozing desam, o do'stim shu sana oshiqman degan naqshning tekstini yozib o'tibdi. Muzikasini o'zingiz ishladingiz. Ha, muzikasini o'zim ishlab, keyin 2012 yil oxirida ko'pchilik bilan yuz ko'rishgan. Voy, bek güzel romantik gaplarni qildingiz-ku. Menimcha shu vaqtlardagi his tuyg'uda to'y qildigan vaqtlaringiz mikin sen o'cha to'y qilib bo'lgandingiz. Ya o'cha to'y qilib. Nimishqa bu oshiqlik degan temani tanlab qoldingiz? Nurg'unlar deydi, bir oshiq odam bor deb muhabbat naqsh etganlarni-chu. Bu mundaq ish hamda. Shunday bo'lib qolgan desangiz, men boya degandek shu naqshamdagiga o'xshash. 17-18 yosh vaqtlarimda haqiqatan mening ayolim nayt oddiy bir qiz edi shu chaqda. Nayt aq ko'ngil, sodda, gap so'zga usta emas. Nayt oddiy lekin nayt axloqi yaxshi, oila tarbiyasi yaxshi. Ashundaq. Shunga men shu bir yaxshi axloqini, yaxshi ko'rgachkilar bir oddiy qiz bo'lsa-mu, shunchalik zo'r muhabbat bilan yaxshi ko'rganlikim ta bugungacha esimda ham ashundaq bo'lib menyapti. Shuning uchun men mush hissiyotimni naqsh qilib etsam, bu chin hissiyot bo'lganligi uchun ko'p odamlarga ta'sir qila oladi deb o'ylab birinchi naqshini shunday boshlagan. Meningcha shu tunji o'qni naydi dal atgan naqshchi deb o'ylayman sizni. Rahmat. Undan burun ijodiyatlaringizni anglagan, musiqalaringizni anglagan, shu naqshdan keyin biz qaytadan Keremjon Mamatalidan iborat bir naqshchining bor ekanligini bildik. Mana hozirgacha muhabbat kuylaringiz uzilmayotdi. Uning keyindan bizga yana bir ta'sir qilgan bir naqshingiz bor. Yomg'ir atliq. Yomg'ir atliq bu naqshimi 2015 yillari Ipak Yo'l Sadasi programmasi orqali do'stlar bilan yuz ko'rishgan naqshimiz. Unda bo'lsa, hozir shu sana oshiqman degan naqshini to'g'ri oildagi siz uchun har vaqt madad berayotgan yangimizni tilga oldingiz. Endi yomg'ir degan naqshlardi-chu, shunday azobliq ba'zi naqshlardi-chu. Bu shu shoirlarimizningki tayyor yozib qo'ygan teksti buyurtqinimizdan yaxshiroq chiqib qoladi g'oyib. Oldikisi men buyurtgan, u yaxshi chiqdi albatta. Bu yomg'ir degan naqsha, yana shu naqshni yozgani shu Mamatjon degan do'stimning avtori birdan, shu avtori bir. Yozib qo'ygan naqshisi ekan. Bu yomg'ir degan naqshining endi g'albisi va natijasi boshqa har qanday naqshlarimdan yuqori deb o'ylayman. Mana hozir 2016 chiqqan bo'lsa 5-6 yil bo'ldi. 5-6 yil bo'ldi, ha. Shu muzika anglaydigan cho'mping taylarda statistikamni bassam, meninkini statistikamni bassam, hozirgacha men 10 necha naqsh chiqiribdiman. Har xil muhabbat naqshlari, sho'x naqshlar, lek naqshlar bor. Biroq yomg'ir degan naqshning haftalik anglash nisbati eng yuqori. Soni eng yuqori. Hozirgacha bizga yip-yang naqshdek tuyg'u berdi-ku bu naqsha. Undan boshqa, meningcha yomg'irni yaxshi ko'rmaydigan yoshlarimiz yo'q bo'lishi mumkin. Meningcha shularning qalbiga naq tushdimikin deyman-ku bu tuyg'u. Men o'ylayman, men bu ishni o'ylashdim qarang. Yomg'ir bir tabiiy hodisa. Tabiatni biz suyimiz. Yomg'ir yana yoqqan vaqtdagi, taraslab yoqqan vaqtdagi, bu men yana yoqqan vaqtda, taraslab yoqqan vaqtda yedi tuproqdan bir nat yedi har qanday dunyodagi atirdan mezlik deb o'ylayman. Shu hissiyat. Ondan bu naqshning tekstini yozilgandagi bir apchillik men shu fursatda shu programmada shoir do'stlarimizga shu ko'z qarashimni bir deb bermoqchi. Bu yomg'irda hargiz bir qiz meni oldi de, ya bir qiz meni xafa qildi, yoki men birsini bunday qildim emas. Faqat men yomg'ir, yaproq. Uchli narsa bor-da buningda. To'g'ri. Masalan, ba'zan bir naqshlar moda bo'lib ketadi, albatta uning moda bo'lishining o'ziga sabab bor, biroq sen menga vafosizlik qilding,
ah bo'ldi seni men andaq Azaplıqdın ya. azaplading meni yuragimni qiynading deb menmi aytdim biroq ashla qarqanda mana shu yomg'ir degan tekstdagidek epchilik bilan bir taraf qila olsa tekstni amaliyotda To'g'ri, to'g'ri. kishilar texmasan qabul qila oladi ekan To'g'ri, to'g'ri. shundami shoir bolalar